Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum, biz uchun qadrli bo'lgan aziz insonlar. Assalomu alaykum, respublikamizni turli hududlaridan tashrif buyurgan aziz yurtdoshlarimiz. Assalomu alaykum, bu kechamizning eng qadrli mehmonlari. Mana 16 yildirki sarguzashtlarga to'la Gano sabab birgamiz. Endi esa info biznes iFit Trend dunyosidamiz, azizlarimiz. Bizlar sahnaga noodatiy Gano faoliyatini noodatiy boshqarayotgan bosh ustozlari, Gano AI salomatlik targ'ibotchisi, Gano Shifo Holding asoschi rahbarlari Akbarova Laziza xonim Asqarovna, Gazanfar Nizomuddinov hamda MDH mamlakatlarida Gano Excelning vakili janob Fu Sinkong. Azizlarim, 26-yil barchamizni xonadonimizga to'kinlik, xursandchilik, zavqlik, barokat olib kirsin. Yurtimizga tinchlik ato qilsin. Albatta, har bitta xonadon, har bitta insonni sog'lig'i, farovonligi bu tinchlikni kafolatligidir. Tinchlik esa barqarorlikni. Bu barqarorlik albatta shu vatan degan katta bir bepoyon yurtimizga asos bo'ladi. Azizlarim, kirib kelayotgan yil qutlug' bo'lsin. Allohim hammamizni qilayotgan ishlarimizni barakotini bersin. Yo'llarimiz ravon bo'lsin. Kim bilan gaplashsak, o'sha odamga shu energetikani yuqtirish nasib etsin. Halollikda gap ko'p, azizlarim. Halol bo'lsak, hammamiz bitta yoqada bo'lamiz. Hammamizga, oilamizga va yurtimizga tinchlik, xotirjamlik, barokatlik rizqlarni Allohim nasib qilsin. Barchani yangi 2026-yil yangi taqdiringizni yaratuvchi meni alkimyogari bo'lishi yaratgandan so'rab qolaman. Rahmat. Sizlarni kirib kelayotgan 26-yil bilan tabriklamoqchiman. Undan tashqari 26-yilni biza Lankaviga nima deydi, borish bilan boshlaymiz. Ya'ni undan tashqari yanvardan, fevraldan yangi promotionlar e'lon qilinadi. Men o'ylaymanki, 26-yil 25-yildan ham muvaffaqiyatli bo'ladi. Tabriklaymiz. Madam Aziza, Mr. Gazanfar, and all our top Gano leaders. Hurmatli Laziza Asqarovna, G'azanfar Nizomiddinov, barcha viloyatlarimiz liderlari. On behalf of our company management, I would like to wish all of you a very happy new year. Bizni boshqaruv ma'muriyatimiz nomidan barchalarni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. We have Royal Silver Diamond Manager, Royal Diamond Manager, many Gold Diamond Manager, many Silver Diamond Manager, and also Ruby Manager, Diamond Manager. Juda ham ko'p RDM, STM hamda DM menejerlarimiz yetishib chiqdi bizda. Congratulations to all of you. Barchangizni chin dildan qutlayman. So next year, the year of 2026, we wish to see more of you promoted to the higher ranking and earn more bonus. Va kirib kelayotgan 2026-yilda ham sizlardan yana ham yuqori natijalarni kutib qolaman va yuqori bonuslarni qo'lga kiritishinglarni umid qilib qolaman. Also, next year, company will have more promotion for all of you to qualify to overseas trip. Va kirib kelayotgan yangi yilda kompaniyamiz yana ham ko'plab promotionlar e'lon qilish niyatida va o'sha chet elga sayohatlar uyushtiriladi. So we wish all of you will participate and qualify for the trip. Thank you very much. Va hammangizdan mana shu promotionlarda yutib, g'olib bo'lib, mana shu training meetinglarda qatnashishlarga umid qilaman. Rahmat hammaga. Olqishlar, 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 azizlar.